Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun biz Marvel koinotidagi Destroyer Armor haqida gaplashamiz. Destroyer Armorni kim yaratgan va u qanchalik kuchli degan savollarga bugun javob topasiz. Destroyer Armor kim? Destroyer Armor bu Marvel olamidagi juda kuchli sehrli zirh bo'lib, u Odin tomonidan yaratilgan. Maqsadi Asgardni himoya qilish. Destroyer Armor oddiy odam emas, jonlanadigan zirh bo'lib, uning ichiga kuchli mavjudot ruhi yoki sehr joylashtirilsa harakat qiladi. Ko'zidan va qo'lidan energiya nuri chiqaradi. Juda katta chidamlilikka ega va u sehr hujumlariga ham qarshi tura oladi. Destroyer Armorning kuchi va imkoniyatlari. Destroyer Armor devorlarni oson buzadi, hatto Thor yoki Hulk bilan jang qila oladi. Destroyer Armor kuchli energiya nurlari chiqaradi. Asosan u energiya nurlarini xavfli raqiblarga qarshi ishlatadi. Aslida Destroyer Armor sehr bilan boshqariladi, faqatgina uni Odin yoki uning merosxo'rlari boshqarishi mumkin. O'zi onga ega emas, shuning uchun faqat buyruq bo'yicha harakat qiladi. Umuman aytganda, Destroyer Armor kosmik miqyosdagi robotlardan biri. Agar unga qarshi Hulk yoki Thor qarshi chiqsa, ular Destroyer Armorni osonlikcha yenga olmaydi. Meni gaplarimdan so'ng siz Destroyer Armor Thor bir filmida chiqib osonlikcha yengilgan deyishingiz mumkin, ammo u Destroyer Armor zaif edi. Aslida Odin bir dona Destroyer Armor emas, Destroyer Armorning qo'shinini yaratgan. Buni esa Loki boshqargan. Loki eng kuchli Destroyer Armorni boshqara olmas edi, chunki u juda katta kuchga ega. Aytganimdek, eng kuchli Destroyer Armorni Loki boshqara olmaydi. Hattoki Odin ham 2-3 Destroyer Armorni boshqara olmaydi, chunki tartibsizlik yuzaga chiqishi mumkin. Agarda tasavvur qilsangiz, Destroyer Armorning o'zini ongi bo'lganida nimalar bo'lardi? Agarda uning ongi bo'lganida haqiqiy qirg'in boshlanardi. Uni juda ham kuchli bo'lgani uchun uni Odin ham boshqarishi qiyin bo'lardi. Agarda ongi bo'lganida juda ko'p joylarni yo'q qilardi. Balkim unga Thor ham bas kela olmas edi. Video mana shu yerda o'z nihoyasiga yetadi. Kommentariyaga Destroyer Armorga qarshi kim chiqishini yozib ketsangiz, men o'sha personaj bilan katta battle o'tkazaman. Yoki siz qaysi personaj haqida bilishni xohlasangiz, kommentariyaga yozib keting.